nimadan dalolat? Haqiqatda kecha men o'zim yozganda ham bu yoshlarimiz nimaga qodir ekanligini, u jang bo'ldi kecha. Haqiqiy qahramonlik bo'ldi kecha. Millatimizni nimaga qodir ekanligini bilasizlarmi? Odam yuragi shunday sanchib o'tirdiki, endi bolalar endi o'zini shu men Amir Temur qoni bormanda, men o'zbekman deb o'zini shunday jasorat bilan yutdi-da ular. Bu nima? Bu ham mana esa bu futbolda men ochiq gap o'zim qo'lga olganman. Ichini tozaladik. Yosh bolalarda haligi tanish bilish bo'lmagan haqiqiy jaydari bolalar ular. Hech qaysini orqasida bir odami ham yo'q, hech kimi yo'q. Qashqadaryoda ham bir 3 ta bor edi. Agar adolat bo'lsa, adolat, korrupsiya bo'lmasa nima bo'lish mumkinligini kecha futbol ko'rsatdi. Nimaga aytsangiz, u millatimizni g'ururi hamma sohada shunday qilib ishlasak, bilasizlarmi? Shundaqa zo'r kuchlarimiz bor. Juda katta ommabop o'yinda bu. Bizga ma'qul o'yin. Biz davlat miqyosida bu futbolga juda katta ahamiyat beramiz bundan beri. Davlat miqyosida.